Barchangizga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun biz 14-mart sanasida Jizzax viloyati Osiyo mashina bozoridamiz. O'tgan hafta Toshkentnikini ko'rdik, solishtirdik narx-navo bilan, yana mana o'zimizni viloyatni narx-navolari bilan ko'rsatib beramiz. Xo'p, mana do'stlar, talablarga ko'ra o'zimizni obunachi akalarimizdan UAZ-ni moshina qilinganini ko'rsatamiz. Ko'rib turibsiz, xo'p, mana bu orqasimiz 98 mikan. Bu yerda ham o'tirsa ular qayerdan? Ichkaridan kiradim bunga. Narigi betda bor-a eshigi. Qiziq tomoni shu ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. O! ZAGSga chiqsa bo'ladi-ku bu. Bu nima qamoq qolib ketadimi odamlar? Nima qiladi? Sergaretga bo'ladi-mi? Chopqichilarni, ishchilarni olib kelsa bo'ladi, ha? Svet ham yonadimi svet? Bor, bor, yonadi. Bu yoqib ko'ray. Bunda qanday? Muammo yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ye bilan, ana. Ulkan bo'lgan mashinada. Gap yo'q. Вообще люкс qilingan do'stlar, люкс. Koja qoplangan, polikilinonim qilingan, gap yo'q. Balonlarimiz yangi. Mana orqasiga yukni bossa bo'ladi. Bunda qancha oladi? 1 tonna oladi, ha? Bunda qo'yishgan. Mana holati. Vas. Nech pul so'rayapsiz aka buni? 70 million. 70 million. 60 lar ketadimi? Naqd bo'lsa. Yo'q. Naqd mana sanayman desa ketmaydimi 60 ga? Ishga bo'lmaydi ekan. Korobka 5 talikmi, 4 talik? Korobka motor emas, cho'tkimi? Cho'tki. Hammasi cho'tki. Qonli qich qilgan ekan, mana ustlarida ham bagajlari bor, ko'rib turibmiz. 3 tonnaga moslashgan-a? Orqasida odam o'tirsa ular. Bunaqasi bitta bozorda do'stlar. Telefon nomerini olib beramiz hozir. Gördüm, gördüm. Telefon nömeri de aytvoring. Gördüm, gördüm. Gördüm. Kumaz, işe tayyor. İş gerek olup. 99 kodu bilen 503. 19. Alakaya çıkalımız dostlar. Hayli. Ben verdiğim çötkü koyulganı borayken. Sonra bilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Pasaytiringda buzgan. 89 yil. Salonlar holati, polni obshivkalar qilib qo'yishgan, idealni holatda. Kolonkalar nima, pionermi? Pioner mikrofonlar bor. Balonlarimiz yangi holatda turibdi. Zadni mos korobka hammasi yaxshimi? Ha, zakonli. Hammasi yaxshi. Qancha yukka moslashdi? Bilmaysizmi? 3-4 tonna ko'taradimi? Ha, 3 tonna ko'taradi. 3 tonna, 2 tonna bilmasam. Tushunarli. Nechi pul? 56 million. 56 million bo'layapti. 56 million so'ralyapti ekan do'stlar. Xohlasangiz boyagi birinchisi, xohlasangiz mana bunisi savdoni qilib olishingiz mumkin. Hozir telefon nomerini qo'yib beramiz. Telefon nomerini aytingchi. 99 kodi bilan 559 1018. Qayerdiki bu? Jizzax shahrida. Do'stlar, xullas, ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqamiz ideal holatda.